Samarqandda bu ukamga shartni jinnisi. Nima qilmoqchisan? Hozir ko'rasiz, aka. Abu ukam suvdan qo'rqadilar o'zi. Basseynga borganda ham muzdek suvga tushmaydilar. Man mana shu nozik точка larni ushladim. U sizga fobiyami sovuq suv? Bo'ldi. Kerak emas. Ketku. Man hech qachon muzdek suvga tushishga tayyor bo'lmaganman. O'zi tayyor bo'lmasligingiz qiziq. Bittada tushsangiz oson. Hali mana bor hali. Ha, yotingmi shunda? Polni yotasiz. Belimgacha, belim. До конца, до конца, до конца, до конца. Bittada, bittada. O'g'irchog'im Natasha. Yo'q, voy voy voy. Hali mamamni tashlamadi. San tashur bo'ldi, men yuturaman. Yo'q, cho'zma. Yutqizdingiz. Cho'zma, yo'q. Polni tashlayman, keyin tishni boshlaysiz. Ustimga tashlama. Bo'ldi, bo'ldi, ozod, kerak emas. Bor, kerak emas. Bo'ldimi? До конца. Ozod! Bo'ldi! Давай, boshla. Yo. Qarang, hali man start bermadim. Start. Qo'g'irchog'im Natasha, qo'lga qo'ygancha. Endi nima qilamiz? Doktorni chaqiramiz. Alo, alo doktorjon, bizda bitta kasal bor. Uni oti Ozodbek. Familiyasi Manopov. Yeah. Manga tegganni qo'li sinsin ilohim. Manga zarar yetkazganni qo'li sinsin. Jiz, jiz. Komment yozinglar, Jizzaxda nima shart beramiz. Yozishimiz kerak. Oddiyroq shart yozinglar, oddiyroq.